Hozir gap yo'q. Aytgan vaqtda yetib kelishdi. Yarim soat deyishdi. Yarim soat 40 minut. 33 minutda yetib kelishdi. 33 minutda. Akaxonlarimiz bitta ishni bitirib berishdi, xudo xohlasa. Gap yo'q. Mana sharoit qilib olishdi, брат lar, qaranglar. Свет lar. Gap yo'q. Ish jarayoni. Yaxshi yorilmabdi. Яма ga tushganimda yoni ozgina yirtilib qolibdi. Kichkina yirtiq. Mana kichkina servis Instagramlarni отметка qilib qo'yaman. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol nima qilsa, shahar bo'yicha ham полный Toshkent ichida yurishar ekan, man iltimos qildim. Aka deb любой точка ga borishaverar ekan. Любой точка ga boraverasan aka. Viloyat, viloyatga emas, mana bunaqa 50 kilometr, 30 kilometr, 40 kilometrga boraverasiz. Yo'q.